Labbay, polvon bola. 100 kilo ko'tara olasizmi? Ko'taraman, o'g'lim. 200 kilochi? Ko'taraman, o'g'lim. Kontraktimmi-chi? Sizni kontraktingizni har yili davlat ko'targani yetadi, polvon bola. Bo'ldi, dada. Polvon bola. Ha, dada. Shu yerdan bir o'zingizga yoqqan bir qiz toping, sizni ham uylantiraman, polvon bola. Shu yerdami? Ha, omadingizni bir sinaychi, qani yaxshi qizlardan bo'lsa toping, срочный to'yingizni qilib uylantiramiz, polvon bola. Omadingizni sinab ko'ring, polvon bola. Poyezddaman уже, dada. Shumi, polvon bola? Ha, dada. Jicha chekkaroqdan topibsiz, polvon bola. Ha, bo'pti-da, shu yoqdimi, polvon bola? Shu yoqdi, dada. Shu qizga qarab yoqqan bo'lsa, kuling, polvon bola. Qo'rqitib yubormang, polvon bola, bir ichingizdagi dardlaringizni ayting, polvon bola. Primoy ichdiginimi? Ha? Oshqozonim yazva. Jigarda emas ichib. Ey, polvon bola, Ha? bir ko'rinishiga qarab yaxshi sovg'alar bir va'da qiling. Ko'rinishga qarab, ha? Ha? Pirojki yeysizmi? Sal qimmatrog'idan, polvon bola. Ha, 10 ta pirojka. Ey, sovg'a bir jozibaliroq bo'lsin. Ha, joziba bo'lsin. Suvisi ham bor. Ey, polvon bola, Ha. ha, bir ko'rinishiga qarab chiroyli chiroyli gaplardan ayting. Qiz bolaga chiroyli gaplar aytadi. Ha, bo'ldi. Uni uchun ichishim kerak, dada. Siz meni o'g'limsiz, sizga yarasha oradi, qolganlarga sholpillab qoladi. Iching, polvon bola.